Hazır Dinov tumanidagi Xazarbog suv iste'molchilari uyushmasi hududidamiz. Mana mening yonimda Dinovdagina emas, balkim respublika miqyosida, viloyat miqyosidagi dongdor fermer Sirojiddin Saidahmedov turibdi. Sirojiddin, mana bugungi kunda turli radio stansiyalar, yoqimsam Ozodlik, Amerika ovozi bo'ladimi, shunga o'xshagan haligi O'zbekistondagi taraqqiyotni ko'ra olmaydigan, O'zbekistondagi fermerchilik taraqqiyotini ko'ra olmaydigan ba'zi bir shu muxbirlar, o'sha aliglar deymizmi, O'zbekistondagi rivojlanishni ko'ra olmayotganlar deymizmi, turli tuhmatlarni, turli bir buxtonlarni qiladi. Shu o'sha o'zlaringni fermer xo'jaliklaringdan, tumanlaringdan kelib chiqib aytadigan bo'lsalaring, bugungi kunda fermerning faoliyati qanday o'zi? Fermerning faoliyati endi qanday? Fermerlikka yaratib berilgan sharoitlar juda zo'r, yaxshi. Hiç kanaka nimadan muammo yo'q. Yoqilg'idanmi, doridanmi, ta'minlash, ta'minotchi tashkilotlar hammasi yakunni yaxshi. Hosil borligimiz ham mana mehnatimizga yarasha planlarimizni 115%ga bajardik. Tabriklaymiz. 400 milliondan oshiq daromad bilan chiqdik. Hozir dalada ishlarimiz ham kayfiyati yaxshi. Endi fermerda daromad bo'lgandan keyin ishlarga berilishi ham yaxshi bo'ladi. Ishlarga qozoni yaxshi qaynasa, ro'zg'origa kamlik bo'lsa bo'lmaydi. Mana endi daromadlar yaxshi chiqdi. Biron kishi mana 400 million so'm daromad qildim deyapsiz. Mana shu 400 millionga biron kishi egalik qiladimi sizdan boshqa? Yo'q, kim egalik qiladi? O'zimiz egalik. Hammasiga o'zimiz egalik, o'zimiz to'ylar qilamiz bolalarga. Ota-onamizni hajga jo'natamiz asosan. Yaxshi. Texnikalar sotib olish mumkin. Texnikalarimizni, texnikalar sotib olish niyati bor. Qonuniy texnikalarni olganmiz. Ularni lizingidan qutulib ketdi mana 10 yillik bo'lgandi, 5 yilda qutulib ketdi. Bu yiliga ham nasib bo'lsa, endi g'alla o'rish kombaynini olish niyati turibmiz. Mana endi shuncha 400 millionlab daromad qilayotgan fermerni endi o'sha biron kishi ishdan qoldiryaptimi? Selektor bo'layapti, boshqalarga hozir selektorlar ham bo'lmay qo'ygan. Ishlar ishni qilib qo'ygan, lekin hech kim bizga ishingizga xalaqit qilmaydi. Selektorlar ham bunday oldingidek har kuni ertalabdan saharlab selektorlar yo'q unaqa. Yig'ilishlar kam. Ammo ishimizga ulguryapmiz. Demak, qayerdagi ish unumdorligi yaxshi bo'lsa, o'sha yerda hech kimga hech qanaqa xalaqit bermaydi hech kim. Bugun endi mana oldingi mana shuni 5 yil 6 yilda oladigan bo'lsak, o'shanga nisbatan bizning mana shu fermerlarimizni ishida, unumdorligida, bu shu haligi xizmat ko'rsatishda o'zgarishlar bo'ldimi yo'qmi? Ancha yuqori darajada. Narx-navoda ham hammasi o'zgarish bo'ldi, yaxshi. Darvo ishlagan to'xtalib qo'ydi. Ancha oldinlab ketdi. Endi mana hozir haligi bo'lyapti-da. Mana paxta terimida odamlarni o'sha majburlab ishlatyapti deydi, boshqa deydi, pul bermayapti, shunaqa bo'lganmi? Yo'q, bunaqa majburiy mehnat kuzatilgan yo'q. Bizni men o'zlari chiqib, masalan, paxta teryapti, paxta terimni pullayam, bu yil yaxshi bo'ldi. Hammasi bitta terimchim 250 kilogacha terdi. Bir kunda 300 million so'm degan. O'zlari chiqib teryapti, yaxshi. 2,5-3 million haq olganda, demak, ba'zi bir oilalar, to'g'rimi? 5 milliongacha oldi. Ana endi mana bugun yilni yakunlayapmiz. Mana dalalaringizda hali ham hosil bor. Hozir qanday ishlar bilan mashg'ulsiz? Hozir bug'doy ekish bilan mashg'ulmiz. G'alla ekamiz. Antonina degan navni ekamiz. Xudo xolasa g'allani ham 90-100 sentlargacha olib borish niyatimiz bor. Mana hozirgina guvoh bo'lganlaringizdek, bugungi kunda mana shu fermerchilikka, fermerchilikni, mana shu dehqonchilikni yaxshi yo'lga qo'yib olgan fermerlarda hech qanday muammo yo'q. Umuman olganda, bugun men agar bitta Surxondaryo viloyatini misol qilib oladigan bo'lsam, Surxondaryo viloyatida qaysi bir dalada, qaysi bir dehqon bilan, qaysi bir fermer bilan gaplashmang, har bittasida o'sha ertangi kunga ishonch bor. Chunki bu daromad qildi. Katta hosil oldi. Mana bittagina mana shu Dinovdagi mana shu Sirojiddin Saidahmedov
rahbarlik qilayotgan fermer xo'jaligini oladigan bo'lsak, 400 million so'mdan oshiqroq daromad qildi. Demak, har bitta fermer o'z ishini joyiga qo'yib olsa, o'z ishini bilib ishlasa, maslahatlashib o'sha jamoasi bilan yaxshi ishni tashkil qilib olsa, albatta u yerda daromad ham bo'ladi, barakat ham bo'ladi. Men sizlarning ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman, tanishganimdan xursandman.